Kargoyimiz sizlar bilan распаковка qilamiz, ko'ramiz rasmdagi bilan bir xil chiqadimi yoki yo'qmi. Shu olchali ko'ynakni прям rasmda ko'rib sevgandim. Hayotda undan ham chiroyli ekan, 10 dan 100 baho. Pinterest modeldagi pijamamiz шортик li, materiallari shunaqangi yumshoqqina, bu toshli ko'ynakka o'xshayapti deb tez распаковка qilib ochib tashladim. Бежевый, har xil ranglari bor, розовый, qora ranglar bor и ko'pchilik qizlar bunga oldindan pul ham to'lab qo'yishgan edi. Judayam zo'r model, yonib turadi ustinglarda. Keyingi modelimizdan rosa o'ylagandim, shunaqa keladimi rasmdagi bilan deb, judayam zo'r keldi. Ayniqsa качество lari yumshoqqina, eng qizig'i qizlar ichida лифчик i bilan. Silikonimizda hammaga kerakli narsa tugab qolgan edi. Shunaqa Pinterest modeldagi pijamamiz maykali, pasti kilotli, judayam zo'r качество da keldi. Шортик lar ham aytib yuborganman qizlar, ko'rsanglar bo'ladi. Bularni ham качество si yaxshi keldi. Shunaqa qora paketlarni ochish yoqadida. Bu yoqda маечка miz kelgan, yumshoqqina, har xil ranglari bor, размер lari standart, eng muhimi пампушка li ichida. Подписка tashlab qo'yish esinglardan chiqmasin, chunki yo'qotib qo'ysanglar bunaqa magazinni boshqa topolmaysizlar. Chunki eng sifatli, необычный Pinterest modellar shu magazinda.